Assalomu alaykum. Yaxshi kun dasturidagi yaxshi kayfiyatning aziz muxlislari. Bugungi suhbatdoshimiz ajoyib tadbirkor, yosh fermerlardan biri Orif Ali. Sizni eshitdik. Mahallada ajoyib fermer degan nomingiz bor ekan. Bilasizmi, hozirgi kunda fermer xo'jaligingizda nechta mollaringiz bor? Jami 100 ta. Qarang, 100 ta. Xo'p, bu mollaringiz kuniga necha paqirdan suv ichadi? Oqimi? Qorasimi? Oqi. Oqi 2 paqir suv ichadi. Qorasichi? Qorasi ham 2 paqir suv ichadi. Mayli. Endi ikkinchi savol. Bu mollaringiz bilamizki mollar juda ham ko'p yem yeydi. Hozirgi kunda Orif Alining mollari qancha hashak yeydi? Oqimi yoki qorasimi? Oqi. 4 og'ora hashak yeydi. Qorasichi? Unisi ham 4 og'ora hashak yeydi. Xo'p. Mollaringizni ko'rdik. Judayam baquvvat. Yaxshi boqilganga o'xshaydi. Ana endi shu mollaringiz necha litrdan sut beradi? Oqim yoki qorasi? Oqi. Oqi 12 litr sut beradi. Qorasichi? Oqi 12 litr bergandan keyin qorasi bo'lib ketdi. Orif Ali. 2 soatdan beri asarimni buzib tashladingiz. Oqqa qorasi bir xil yem yesa, bir xil suv ichsa, bir xil sut bersa. Nimaga oqqa qorasi deysiz? Charchatib yubordingiz u odamni. Jurnalist do'stim. Oqqa o'zingizniki-da. Unda qorasichi? Qorasi ham o'zi. Mana bu yerda baliq yaxshi chiqadi. Aytgandek. Bu yil agrotinga nima ekding? Bodring ekdim. Bodring ekdingmi? Bodring. Qancha bodring ekding? Nechta tup ekding bodring? 50 tup bodring ekdim. Voo, yaxshigina daromad olasan. Aya. Qani. Yo'q. Yana chiqmabdi-ya balig'i. Chiqmaydi o'zi. Unaqa dema, unaqa dema. Undan ko'ra anu nonni bu yoqqa uzatib. Nonni. Aka nonni yeb qo'ydim. Nima? Yeb qo'ydim non. Bo'lmasa mana haligi olib kelgan bo'tqamizni olib kel. Bo'tqa? O'sha bo'tqa yallasir yeb qo'ydim. Qanaqa odamsan sen? Biz bu yerga baliq o'lagani keldik, ovqatlangan emas. Ayam baqirmang. Sen nafsingga aytdim seni. Mana, uval bo'lmasin, buni o'sha chuvarjonga ham yeb qo'y. Buni nima qilaman? Buni yeysan, uval bo'lmasin. Men ketdim. Yaqinda ishlaqa senga. Lan chaqdi. Yeb bo'ladi. Qanaqa uyga? Tatishlimi? Nima u kayfiyati yo'q? Aytingizga qarasangiz bo'lmaydimi? Nima qildi bizni itimiz? Oyog'imni tishlab oldi mana hamma joylar momat ola qilib tashladik. Ha endi qo'shni asabiylashma. Jon qo'shni, jon qo'shni, yon qo'shni dedi. Ha endi bu it bo'lsa, buni ongi bo'lmasa, buni tishlama, buni tishlamasa bo'lmasa endi qo'shni
to'g'ri tushuni endi qo'shni. Qarab ko'rsangiz bo'ladi-da, it deyapsizlar baqami. Asabiylashma. Hozir ikkita ot chiqaman. Siz ham bitta tushlaysiz. Bir-bir bo'ladi-da qo'shni. Nima?